Gnida domla. Kile azam jon. Shotamiz, domla. Darslarda ko'rinmaysiz azam jon. Endi IELTS olganmiz, inglischa bilamiz. Imtihon topshirgani keldim. Ah, yo'q, Yaxshi bilasizmi? Xo'sh, tekshiramiz. Birinchi savol, what is your name? My name is Azam and my friends call me Azam. İkinci savol. Parlez-vous français? Oui. Je m'appelle Azam. Üçüncü savol. Besame mucho yoki o sole mio? İtalyancama? Dördüncü savol. Yamita kurasayma? Domla, bu İngiliz tili dersi mi? Bu chet ellari tillari dersi. Hentai masu? Ana ko'rdingizmi, bilmadingiz. Sizning bahoyingiz 2. Bu kichik bir minnatdorchilik. Nima? Pora? Men bilimimni pulga sotadi deb o'yladingizmi? 15 yil mana shu dargohda o'tiribman. 4 yil umrimni bakalavriatga, 2 yil umrimni magistraturaga, aspiranturaga bag'ishlab mana shu porani oladi deb o'yladingizmi? Agar mana shu porani olganimni marhum domlam Anas Petrovich bilganlar dedi, basharamga tuplab yuborardilar. Lekin afsuski, o'lib ketganlar. Joylari jannatda bo'lsin. Mana buni olamiz, sizga bahona qo'yamiz.